Zor man. Zor. Bana şu tayam korunup durdu zor man. 5-1. 1. Fakat Ronaldo bor xolos. Oy siz ana Al Nassrga o'xshaysiz, bitta Ronaldo o'yinchingiz bor xolos da. Menda hamma. Eh. Asabimizmi hozir? Chiqib tushsam bo'ladi. Hozir men buni tushirmoqchi bo'lakay. Ana unga tekizib tushirmoqchi, madrax. Yo'q, men yo'q, men keldim lekin bor-ku. Endi asabimiz